san'at juda ham arzonlashib ketyapti. Yomonlikni ko'rsatib, yaxshilikka unda bo'lmaydi. Shaytanatdan keyin hamma mafioz bo'lib ketgani yo'q. Lekin buni ko'rgan odam har xil qabul qilyapti-da. Pulli ketidan quvish. Bir kunda 10 ta epizod olaman deb qarisini Qaynana ushdi. ko'ryapti-ku xalqi deydi. Aqli yo'q, uni tushunmayapti. U nimaga olib kelishini? Pul beruvchilarning oldida ular yutqizyapti. Davlatimiz tomonidan amalga oshayotgan gender siyosatiga qarshi Noprofessional rejissor, noprofessional operator. Bu g'alati emasmi? Qanaqa ssenariysi bo'lmasa uni? mening fikrimcha bu fojia. Seriallar hayotimizning ajralmas qismiga aylanib ulgurgan, biz doim muhokama qilsak maza qiladigan mavzu. Esimda, bolaligimizda hali internet, YouTube ommalashmagan vaqtlari butun oilamiz, qo'shnilar bilan Meksika seriallari, Esmeralda, Muhabbat qahvasi, Marina Clarani tomosha qilardik. Serial qo'yiladigan vaqtda ko'chada odam kamayib qolardi. Vaqt o'tib, koreys seriallari ekranlarimizni to'ldira boshladi. Ilk marotaba efirga uzatilgan Qiz san'at seriali shunchalik mashhur bo'lib ketgandiki, yoshlar orasida bosh qahramonlar Junsang, Yujunga o'xshab kiyinish, soch turmagini qildirish modaga aylangandi. Ularning tasviri tushirilgan daftar, kalendar, otkritkalarni saqlab qo'yardik. Koreys milliy qahramonlari Jang Bogo, Jumong seriallari haqida esa ortiqcha gapirishga hojat yo'q menimcha. Hozirgi vaqtda ekranlarimizni turk seriallari va milliy seriallar to'ldirib turibdi. Hukumat tomonidan milliy seriallarni ko'proq ishlab chiqarish, efirni o'zimizning mahsulotlarimiz bilan boyitish talabi ham qo'yilmoqda. Shu yilning 1-avgustidan boshlab O'zbekiston telekanallarida xorijiy seriallar o'rniga faqat milliy seriallarni namoyish etish tartibi kuchga kirdi. Bu haqdagi qaror hukumat komissiyasining 2021-yil 28-yanvardagi yig'ilishiga oid 135-son bayonida aks etgan. Ushbu qaror kuchga kirishidan oldin milliy telekanal asoschisi Komil Alamjonov shu kanalda xorij seriallari efirini to'xtatilishini e'lon qildi. Shundan keyin birin-ketin boshqa xususiy kanallarda ham xorij seriallari kamaya boshladi. O'rnini milliy seriallar egalladi. Bu bilan mentalitetimimizni yot g'oyalardan asradik go'yoki. Ammo ichki dushman ham borki, unga qarshi kurashishga xohishimiz bormikin? Bugungi kunda reytingi baland Zo'r TV milliy telekanallarida namoyish etilayotgan seriallardan olingan parchalar ushbu mavzuni olib chiqishimizga asosiy turtki bo'ldi. Yaxshimisiz? Aka, aytganingizni bajardim. Kelinni ilk kuni sizniki. Davron aka, nima deyapsiz? Nima deganingiz bu? Shunday qilsak, ikkalamizga yaxshi bo'ladi. Baliqcha, men kutgandan ham zo'r-ku. Davron aka, ha jonim, albatta. Sizdek odam taklif qiladi-yu, bormaymanmi? Yotib qolishga ham boraveraman. Bu yoqdan xavotir olmang. Siz faqat xarajatini to'liq ko'tarsangiz, men uchun xarajatlarni ayamasangiz bo'lgani. Bilasizmi, serialchilar bu kabi epizodlarga javoban qanday munosabat bildirishadi? Shaytanatdan keyin hamma mafioz bo'lib ketgani yo'q. Ya'ni bu filmdan keyin ham hamma o'sha haligi soha deymizmi, kasb adashganlar kabi uning ortidan yurishmaydi. Biz ularni ulug'lab yoki bo'lmasa promo qilish niyatimiz yo'q. O'sha doiradagi u bilan bog'liq illatlar, ibrat uchun muammolarni ko'tariladi xolos. O'zi aslida yomonni ko'rsatib, yaxshilikni o'rgatish to'g'rimi? Bizani seriallarimiz millatni va har bir insonni ong ostiga qo'yilayotgan psixologik dasturlardir. Buni psixologiya tilida neyrolingvistik dasturlash metodi deb hisoblaymiz. Agar bir inson hayotida qaqshatqich obrazni biron marta ko'rmagan bo'lsa, nafratli obrazni hayotida biron marta uchrashmagan bo'lsa, u endi serial orqali shu obraz bilan tanishadi. Keyin serial shunaqa qilib uni ichini yoritib boradiki, bu ham inson. U ham xavfli vaziyatlarda qo'ldan nima kelishini bilmadi. Adashdi, mana shunaqa o'yladi deb haligi hamdard bo'lib qoladi inson. Va endi tanishuvdan keyin do'stlashuv bo'ladi. Do'stlashuvdan keyin hamdardlik bo'ladi.
Hamdardlikdan keyin esa o'zi hayotda shunaqa voqea hodisaga duchor bo'lganida hamdard bo'lgan insonini xatti harakatini paydo qilish holatlari ham paydo bo'lishi mumkin. Dayuslik, fahsh, xiyonat qilish, xiyonatdan osonlikcha tavba qilibdi yumush, unday bo'libdi, bunday bo'libdi deb chiqib ketibdi yumush degan kinolarda oxirida shu kinoni ko'rgan 18 yosh, 19 yosh, 25 yosh, 35 yosh qiladimi yo'qmi? Qilish ehtimoli katta. Ya'ni yomonlikni ko'rsatib, yaxshilikka unda bo'lmaydi. Yaxshilikni ko'rsatib, yaxshilikni ichida nafas oldirib yashatish kerak. Aytaylik, siz bir marta is gazi bilan zaharlanib ko'rganmisiz? Zaharlanib ko'ring. Zaharlanib ko'rganingizdan keyin jigar nima bo'ladi? Kasal bo'ladi. Pochka, siydik ajratish sistema kasal bo'ladi. Endi shu odamni shunaqa qilyapsiz-da, qanaqa qilib ana ko'rdingmi? Ana ko'rdingmi? Ashaqa nafas olgan o'sha yo'llaring, ana fahsh yo'llar, ana daydi qizni daftaridagi ana qizni yo'llari yomon. Shuning uchun bilib qo'ygin, yaxshi yo'ldan yurgin emas. Mana bu yaxshi yo'l. Men yaxshiman. Mana shu yo'lda mamdaqa yaxshi odamlar bor, uni mamdaqa qilib tanib olasan. Agar shundan boshqacharoq odam tanib qolsang, bilgin, u seni odaming, seni yo'lingda odam emas. Mani juda ham tashvishga soladi. Mana shu xususiy kanallarda ayniqsa ketayotgan seriallar. Oldin xo'p mayli etdik, chet el seriallari dedik. Misol uchun turk seriallarini yomonladik, boshqa seriallarni yomonladik. Haqiqatan ham endi agarda reytingi ko'tarsa, odam ko'rar ekan deb butun hamma narsani ko'rsatish shart emas. Ha nima qilibdi buni ko'rsatsak? Ha nima qilibdi buni ko'rsatsak? Ha jamiyatda bor, yo'q emas-ku. Mana shunaqa savollaringizga javob berishadi. Misol uchun nimaga buni mana sharmsizlik-ku bu? Misol uchun men o'zim bitta serialni ko'rib sapchib turib ketishimga sal qoldi uyda-da. Endi juda bu yetishga men hattoki uyalaman. Misol uchun o'gay otasi o'gay qiziga tegajolik qilyapti-da. Endi men aktyor ham endi o'zimda ham o'ynagan aktyor gapirdim o'shani ko'rib. Nima qilasan bunaqa rollarni o'ynab? Endi aka bilasku rol berishdi, o'ynadim. Hozir shuni reytingi baland-ku, reyting. Chunki kallasi yo'q. Chunki aqli yo'q. Uni tushunmayapti. U nimaga olib kelishini. Va shu seriallar olayotgan insonlar ham va shularni namoyish qilayotgan insonlar ham tushunmayapti. Ertaga nimaga olib kelishini. Ular nimani xohlaydi? U qanchalik mana bir-biridan kim o'zar boshlandida telekanallar orasida. Bu qanaqadir ko'proq fahshni qo'ysa yoki ko'proq shunaqa qanaqadir bir g'alati narsalarni qo'ysa, reyting oshadi. Bu serial odam tomoshabini ko'payadi. Shuning uchun kurash bo'lmoqda. Pulli ketidan quvish bu. Xususiy kanallarni keyin 100% ularni ham ayblab bo'lmaydi. Qaysi ma'noda? Bitta narsaki, ularda mablag' kam, juda kam. Ularni miqdorini o'sha seriallarga berayotgan miqdorini eshitsangiz, endi to'g'risini aytsam bir 4 ta odam olib ishlata olmaysiz pulga. Juda kam miqdorda va o'shanga ham nima olib kelsa olib yotishibdi. Narxi arzon bo'lsa bo'ldi. Noprofessional rejissor, noprofessional operator, noprofessional ssenariy o'tirib o'zlari tuzib olishadi yoki bo'lmasa olib bo'lishar ekanda, keyin nima deydi? Dublyajni o'zimiz o'ylab topamiz deyishar ekan. Bechara keyin qaysidir dublyaj rejissori o'tirib uni ovoz yozadi unga. Nimadir gap, mana to'g'risi bitta aktrisadan so'rasam, qanaqa olasizlar shuni desam, Voy Muzaffar aka chaqirishadi, men mavzuni berishar ekan, mana shu to'g'risida gaplashib o'tirar ekan deyishadi. Bular gaplashib o'tirar ekan, keyin deydi, serialda ko'rsak bu chiroyli deydi, gaplar qo'yib qo'yishgan deydi. Dublajda o'xshatib yuborishganda? Ha, ustidan dublajda nima deydi? Yangi ovozlar, yangi gaplar qo'shib yuborishar ekan. Bu g'alati emasmi? Qanaqa ssenariysi bo'lmasa uni na maqsadi bor, na bir mantiq bor ichida, na bir boshqa bor. Faqatgina o'sha aytib, mana seriyasi ko'pligi uchun arzimagan pulga va undan tashqari noprofessional aktyorlar. Professional aktyorga borsa pul so'raydi yaxshi. Seriallarda aytganimdek, maishiy mavzular ko'proq odamlarni qiziqtirish uchun, o'sha qaynona kelin mavzusi, oila mavzusi, bo'lmaganda mana turk seriallarini ham qarang. Ko'pchiligi mana shunaqa mavzulardan, ya'ni yengil-yelpi mavzular. Bular birinchidan yengil-yelpi yoziladi, yengil-yelpi olinadi va xalq ham bir osonlikcha xalq orasiga kirib boradi-da. Va o'sha aytganingizda hali reytingga ta'sir qiladi. Shuning uchun ham maishiy mavzular ko'proq va mablag' ham talab qiladi. Endi undan yuksakroq odamlar qiziqadigan narsalar bor, ya'ni tarixiy mavzular bor. Misol uchun turk seriallarining ichida tarixiy mavzularni kam ko'rmaydi, ko'proq odam ko'radi kerak bo'lsa shu mavzular, lekin u qimmat.
Aktyorlar mahorati serial saviyasini belgilab beruvchi muhim omildir. Ularning ijrosi tomoshabinni bugun ishontira olyaptimi? Alam qilgan joyi shundaki, san'at juda ham arzonlashib ketyapti san'atimiz. San'atligi yo'qolib ketyapti. Tomoshabin o'sha serialni ko'rganida nima oladi? Oziq oladi deymiz. Hech narsa qilmaydi. Nomiga chiqarishyapti. Bitta serialda aytmayman nomini, chunki u juda mashhur rejissyorimiz ko'chadan oldi o'sha bitta aktyorni mani o'g'lim qilib oldi. O'qimagan, bilmayman, kimligini ham bilmayman. Umuman viloyatdan kelgan, shu iltimos qilgan, men ham chiqay degan. O'sha bolaga men maslahat berdim. Xo'p, bir seriyaga pul berasiz. Bitta serialga pul berasiz. Mayli 50 ta seriyasida chiqdingiz deylik. Keyingisiga ham pul berasizmi? Dedim. Lekin mayli. Pul berib, agar ichida to'lib tosh, meni shogirdlarim bor, ichi to'lib toshgan, mahoratli aktyorlar, mahoratli yigitlarimiz. Lekin men ular bilan ishlaganman. Topkim keladi shularga rol. Lekin puli yo'q shularni. Puli yo'q. Qaniydi iloji bo'lsa men ham chiqarardim shu bolalarimni, o'zimni bolalarim shular. Lekin mana shunaqangi pul beruvchilarning oldida ular yutqizyapti. Lekin mana shu bolani men partnyor bo'ldimda, oxiri ko'ksiga urdim. O'sha narsa qilish kerak. Urdimki, bir narsa kessakda olov chiqar deb o'yladim. Shuni anonsga qo'yishgan ekan o'sha joyini. Men uyalib ketaman o'sha joyga. Voy, yana beryapti o'sha joyini. Voy, yana beryapti deyim. Qimirlamayapti. Tushunyapsiz? Men dod deyapman o'sha o'g'limga ko'ksiga urib, qanday qimillarmikin dedim. Kutmagan darajada o'sha paytda, syomka paytida men qilishim kerak emasdi. Shuni bir sal qimillatish uchun urdim ko'kragiga. Bezmab turibdi. Bizni tomoshabinimiz afsuski, nima bersang shuni yeyaverar ekan. Hammasi o'z reyting olyapti deydi. Har bitta serial o'zining reytingi bor o'zichalik. Reyting olyapti deydi. Viloyatlarda shu televizorda boshqa narsa yo'q. Ko'proq viloyatlarda ko'rishyapti. Bizda bu yerda internet bor, rivojlangan, kompyuter bor. Viloyatlarda men ko'p bo'laman. Hatto telefoni ham yo'q ularni. Shu seriallar bilan o'zini o'zi ovutishadi. Men deydi bitta xonadonda syomka qildik. Men dedi u kanal tugasa bunga o'taman, u serial tugasa bunga o'taman. Hammasini yeyapti. Qorni og'rimayapti lekin hayron qolaman. U serialchilar aytadiki, ko'ryapti-ku xalq deydi. Kim ko'ryapti o'shani? Masalan, siz bibliotekaga, kutubxonaga borsangiz, hamma kitob birdaniga o'qimaysiz-ku. Tanlab o'qiysiz yoki ovqat yeysangiz, restoran kirsangiz, kafe kirsangiz, menyuni olasiz. O'shani o'zingizga mos qilib olasiz menyuni. Bular serial xuddi shunaqa narsa. Hech e'tibor berganmisiz? Bugungi kun milliy seriallarida xotin-qizlar qanday rollarda namoyon bo'lishmoqda? Xiyonatkor kelin, nomusi toptalgan qiz, qamalgan ayol, shallaqi xotin obrazlari yaratilgan seriallar reytingi ancha baland. Bu kabi seriallarni ko'rgach, tomoshabin ongida nimalar sodir bo'ladi? Mening ishim doirasida so'rovnoma o'tkazgandim. Bu so'rovnomaga ko'ra shu televideniya orqali efirga uzatilayotgan seriallar, kinolar, ko'rsatuvlar, reklamalarda gender tengsizlik, ayollarga qarshi zo'ravonlik, oilaviy zo'ravonlikka toqat qilish yoki bir gender stereotiplarni targ'ib qilish masalalari ko'pmi bor, bu fikrga qo'shilasizmi degan savol berganimda, unda 600 dan ortiq respondent qatnashgan edi. 44% dan ortig'i qo'shilaman deb javob bergan va bu bo'yicha alohida fikrlar ham bildirilgan. Ya'ni haqiqatan ham hozirgi kunda o'zbek televideniyasida bu kabi serial kinolarning ko'pligi va mavzular mana shu doirada ekanligi va bu albatta salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkinligi haqida fikrlar bildirilgan. Ko'rayotgan inson, bu ma'lumotni qabul qilayotgan inson ikki xil yondashuv, ikki xil kategoriyaga bo'linadi. Birinchi kategoriya bu, masalan, o'ylashi mumkin, demak shunday muammo bor ekan jamiyatimizda, bu yaxshi emas, bu bilan kurashish kerak, bu bo'yicha qandaydir xulosalar chiqaradi, to'g'ri xulosa, tafakkur qiladi, ya'ni, to'g'rimi? Lekin ikkinchi kategoriya ham bor. Bu kategoriyada shunday fikr shaklanar ekanki, ya'ni demak ayollar shunaqa yomon bo'lib ketyapti. Qizlarni qattiq ushlash kerak. Xotinimni qattiqroq nazoratga olishim kerak. Demak u xiyonat yo'liga kirib ketishi mumkin yoki qandaydir nima deydi, besabrlik qilib hayotda qiyinchilikka chidamasdan ketib qolishi mumkin ekan. Yoki nima deydi, mana stereotiplashgan, ya'ni ayolning vazifasi faqat uyda o'tirish, u shaxs sifatida rivojlanishga haqqi yo'q yoki u masalan faqatgina davlat jamiyatga foydasi tegish kerak emas, faqat uyda o'tirib meni xizmatimni qilish kerak degan kabi fikrlarni mustahkamlashga qaratilgan bir oqibatga olib kelishi mumkin ekan. Ba'zi seriallarni ko'rdim. Daydi qizni daftari degan serial olgan. Bu asar ekranizatsiyasi.
Qora atirgul degan serial ko'rdim. Ba'zi bir qismlarini unda yana mana ba'zi bir hamkasblarimga qo'yib berdim. Aytganimdek shu nimalarga qo'yib berganimda ularda ham shunaqa fikr paydo bo'ldi. Ya'ni ikki xil yondashuv, ikki xil kategoriya odamlar borda, kimdir qandaydir xulosa chiqaradi. To'g'ri, mana Daydi qizni daftari serialini olishdan maqsad shu badiiy rahbar tomonidan aytib o'tilgan intervyuda, ya'ni maqsadimiz ushbu muammoni ko'tarib chiqish va u bilan bog'liq bo'lgan illatlarni yoritish deyilgan. Lekin buni ko'rgan odam har xil qabul qilyapti-da. Kimdir muammo sifatida ko'ryapti, ya'ni shunday muammolar ham bor. Demak, bu yo'lga kirgan ayollar o'z-o'zidan kirib qolmaganligi, qandaydir bir sabablarga ko'ra shunaqa holatga kelganligini tafakkur qilib, to'g'ri qabul qilayotgan insonlar bor, kam lekin. Va ikkinchi kategoriya insonlar, ya'ni demak ayollar yanada yomon bo'lib ketibdi. Demak, ayollar fahsh yo'lga kirib ketibdi yoki ayollar nima deydi, masalan, xiyonatkor bo'lib ketyapti, jinoyat yo'liga kirib ketyapti, shantajchi bo'lib ketyapti kabi fikrlarni ham uyg'otib, ularni battar nima deydi, shu zo'ravonlik qilishga, keyinchalik shu hayoti davomida ayollarga nisbatan nafrat, ishonchsizlikni mustahkamlashiga juda katta hissa qo'shyapti-da. Men nimaga bu narsani aytyapman? Masalan, mana shu Ahad Qayum ham fikr bildirdi. Men dedi, Sotilgan nomus, Xiyonatkor kelin kabi kinolarni olganimdan keyin dedi, ba'zi bir obunachilar, erkaklar menga yozishdi, rahmat sizga shu filmni olganingizga, endi ayolimni undan ham qattiqroq nazorat qilyapman degan rahmatlar eshitdim dedi. Meni fikrimcha bu fojia. Sababi, demak, Ahad Qayum mana shu olayotgan filmlarini shunday feedback deymizda, endi bir qandaydir olgandan keyin buni motivatsiya bilib, demak, to'g'ri ish qilyapman deb o'ylayapti. Aslida bu fojia. Aslida biron bir tinch oilani yanada bir ayolni, o'sha yashayotgan xotinini nima boshqa ta'siqlar ostida qolib ketishi, zo'ravonlik ostida qolib ketishiga turtki bo'lyapti. Nima axborot xavfsizligi degan tushuncha bor-da, odamlar o'zida shu immunitet hosil qilsa, ya'ni qabul qilayotgan, kelayotgan axborotni filtr qilish, uni kerak emasga yoki u bo'yicha to'g'ri xulosa chiqarishga bir qandaydir moyilligi yoki qandaydir bir ko'nikma hosil bo'ladigan bo'lsagina, balkim bu kabi filmlarni efirga uzatish, ibrat uchun, muammoni ko'tarish maqsadida uzatish to'g'ri bo'lar. Davlat telekanallari Vazirlar Mahkamasining 2006-yil 12-iyunda Milliy serial kompleks ijodiy ishlab chiqarish dasturi to'g'risidagi qaroriga asosan ish olib borishadi. Ushbu dasturga muvofiq O'zbek Telefilm davlat muassasasi ichki nizom ishlab chiqqan. Unga ko'ra, milliy seriallar badiiy kengashda muhokama qilinadi. Eng qizig'i nima, bilasizmi? Yuqorida aytilgan Vazirlar Mahkamasi qarori shu yilning 22 fevralida o'z kuchini yo'qotgan. Demak, mavjud badiiy kengashlar faoliyatining ham qonuniy asosi yo'q. Masalaning yechimi bormi? Xo'sh, nima qilish kerak? Xorijiy seriallarni batamom to'xtatishda emas, ularni ham ko'rib, badiiy kengashdan o'tkazib, har bitta kanal avvalambor o'zini badiiy kengashiga ega bo'lishi kerak. Xususiy kanallarda o'zi bilasizmi, hali bizda ko'p qonun qoidalar ishlab chiqarilmaganda, ko'p narsa o'zi bitta faqat xususiy kanallar umuman olganda mana shu bizning sohamizda endi sekin-sekin qonunlar yaratilmoqda. Mana kino to'g'risida bilasiz, 7-apreldagi prezidentimizning farmonlari bor. Xuddi shunaqa endi paydo bo'lmoqda ko'pgina narsalar. Va shu narsani ichiga men o'yladim, kiritib o'tish shartda bu narsani. Badiiy kengashlarning faoliyatini. Ya'ni o'sha xususiy kanallarda badiiy kengashlar bo'lsin. Va qayerdadir o'qidim, yo farmon yo qarorda xuddi shu narsa bor chiqqan edi yaqinda, men lekin uni amalda ko'rmadim. Yoki nomiga tuzilgan u badiiy kengash men bilmayman. Chunki mana shu seriallarni ko'rmoqdamiz o'sha. Xo'p, chet elliklarni batamom to'xtatish kerak ekan, misol uchun to'xtatdik ham deylik. O'zimiznikilarni nima qilamiz? O'zbek seriali nomi bo'lgandan keyin uni misol uchun qo'yirish kerak emas-ku, misol uchun o'zbek seriali ekanda bundan 5 battar o'sha chet el serialdan ham 5 battar ishlarni ko'rsatsa bizga. Faxshni ko'rsatsa, faxshni targ'ib etsalar, o'sha nima deydi, yoshlarni o'sha buzvoradigan darajada, ongini buzvoradigan narsa, oddiy holat sifatida uni qabul qilyapti buni odamlar. O'zbek Telefilm davlat muassasasi bor. Ya'ni davlat kanallariga seriallar ishlab chiqaruvchi korxona bor. Duk. Oldin Duk edi, hozir davlat muassasasi. O'sha davlat muassasasida o'zini badiiy kengashi bor. Va buni 1 yil oldin topshiriladi mavzular, seriallarga har xil ssenariylar topshiriladi, sinopsis tarzida topshiriladi. 2006-yil esingizda bo'lsa, milliy seriallarimizni
rivojlantirish bo'yicha yaratilgan o'sha asosiy qaror bor. Ana shu qaror bo'yicha ishlanadi-da O'zbek telefilm faoliyati. 15 yil bo'ldi. Uni o'zgartirish kerak, u bir. Ikkinchidan, bir yilda adashmasam bir 10 taga yaqin serialga davlat buyurtmasiga asosan ishga tushadi mana shu telefilmlar. Chet el seriallari bo'lmayotgan ekan, kanallar muhtoj serialga. Ya'ni efir vaqtini to'ldirish kerak, o'zingiz bilasiz. Uning uchun bu seriallar kerak. Seriallar bo'lish uchun xuddi shuni men adashmasam vaqti kelmadimi ekan, ko'proq miqdorga ko'paytirish. 20 taga, 30 taga, 40 taga. Bitta narsa borki, korxona o'zini ichki, misol uchun hujjati asosida ham badiiy kengash tuzsa bo'ladi. U tuzmagin degan narsa yo'q. O'zi uchun tuzsa bo'ladi-ku. O'ylaymanki, shu serial bo'yicha o'sha qonunni o'zgartirish agar chiqadigan bo'lsa zo'r bo'lardi. Ichida men ko'rishimni xohlaydigan narsa ichida punkt. O'sha telekanal bo'ladimi? Uni suratga olayotgan studiya va telekanalga namoyish qilayotgan telekanal bo'ladimi yoki internet tarmog'i bo'ladimi? O'shanga javobgarlik yuklansin. Ularni aynan ko'rsatib o'tilsin. Qanaqa javobgarlik? O'sha fahsh ishlarni qo'ymaslik, o'sha yoshlarni ongiga salbiy ta'sir qiluvchi narsalarni qo'ymaslik, o'sha nima deydi, paragraflar bo'yicha ishlansin. Eng asosiysi hali aytganimdek, badiiy kengash tuzishi va efirdan oldin yoki o'sha internetga joylashdan oldin badiiy kengashni ko'rsatib o'tirib keyin qo'yish holat. Zudlik bilan ziyolilarni to'plab, mana shu aytganimdek bo'lib berish kerak bo'lsa. Mana ham aytsam, palonchi kanalga borsin, masalan, borgin. Badiiy kengashdasin. Mana shunaqa kerak bo'lsa, ziyolilarni aniq o'sha tepadan turib, o'zi ziyolilarimiz ham bunaqa bir ko'zga ko'ringani ko'p emas, misol uchun. Ularni olib saralab kanallarimiz ham ko'p emas. Misol uchun 10 tadan yo 5 tadan saralab qo'ysa bo'ladi. Shular ko'rib chiqsin. Nimaga bunaqa deb atasangiz, inson o'zini xavfdan asrashi uchun birinchi yomonlikka ko'zini qaratar ekan. Insoniyat o'zini xavfdan asrashi birinchi o'rinda ekan. Agar xavfdan asrab yashab qolsagina baxtli yashay oladi. Shuning uchun xavfli vaziyatni targ'ib qiluvchi kino, xavfli vaziyatdagi kimnidir qo'rqib turishi, kimnidir xiyonat qilgan paytda ichki dunyosini yashira olishi hissiyotlari maza qilib tug'ilgan kunda o'tiribdi, futbol o'yinida yutib chiqibdidan ko'ra kattaroq emotsiya berar ekanda, hissiyot berar ekan. Nima qilsak bo'ladi? Avvalo farzandlarimizni har bir yoshidaga mos kinolar bo'lishi kerak. Men o'smirlarga atalgan kinolar, bolalarga atalgan kinolar ko'rmayman. Qaynana urushdi, shang'illadi, qaynota jim dedi, yigit qizni chapaloq urib yubordi, bu xafa bo'lib ketib yubordi, qiz ham yigitni turtib yubordi. Mana shunaqa scena. Mana shunaqa sahna ko'rinishlari, mana shunaqa obrazlar. Lekin Chusovitina obrazi, mana tirik bizni nima deydi? Ruscha gapiruvchi o'zbekimiz. Nimaga Chusovitinani hayotini bir ko'rmaganmiz? O'sha ayolga biz hamdard bo'lib, orqasidan ergashish darajasida kino qilib ola olmaymiz. Nimaga? Chunki biz psixologiyani hisobga olingan kinolar yaratmayapmiz. Chet elda psixologiyani hisobga olib kinolar yaratiladi. Oskar kinolarini har bittasining ichida psixologlar ishlaydi. Mana shunday qilsang yig'laydi, mana shunday qilsang undoq deydi, oxirida menday fikrga keladi degan psixologik xulosasi bo'ladi har bir kino. Prosmotrga qarab, xalq talabi shu ekan deb bo'lmaydi. Prosmotr, ya'ni o'sha bitta kinoni qanchalik ko'p ko'rish, bu odamlarni ko'rmagan narsasiga qiziqishidan dalolat beradi. Ommaviy axborot vositalari biron bir mahsulotni efirga uzatayotganda ijtimoiy mas'uliyatni sezish kerak. Ya'ni ularni qanaqa kuch ekanligini biz bilamiz. Demak, mana shu kuchdan to'g'ri foydalana olish kerak. Albatta, aytishingiz mumkin, ya'ni o'zi hal qiladi ommaviy axborot vositalari nimani efirga uzatishi, to'g'ri, o'zi hal qiladi, lekin ijtimoiy mas'uliyatni his qilish kerak baribir. Hozirgi kunda mana ko'plab gender strategiyasi qabul qilinmoqda, ma'qullandi. Boshqa hujjatlar qabul qilinmoqda, normativ huquqiy hujjatlar, va u yerda ommaviy axborot vositalarini mana shu targ'ibot ishlarida ishtirok etish masalasi alohida yozib o'tilgan. Lekin hozirgi kunda juda ham kam, aynan mana shu gender strategiyasining o'zida ham bu muammo
alohida aytib o'tilgan mass media mahsulotlarini gender ekspertizadan o'tkazilmayotganligi masalasi, ayollarni faqatgina an'anaviy rollarda namoyish qilish, umuman zo'ravonlikni targ'ib qiluvchi qandaydir bir film, seriallarni efirga uzatilayotganligi, ko'rsatuvlarni efirga uzatilayotganligi masalasi alohida muammo sifatida aytilgan va unga yechim sifatida ham gender ekspertizasini o'tkazish masalasi, gender ekspertizasini o'tkazuvchi mutaxassislarni tayyorlash, ommaviy axborot vositalarini bunda aktiv ishtirok etish masalasi, faol ishtirok etish masalasi ham aytib o'tilgan. Demak, ommaviy axborot vositalari xalqni ongiga ta'sirini bilgan holda xuddi shu kuchni boshqa turdagi serial yoki filmlarni olib hozirgi bo'layotgan shu muammoga yechim sifatida bir qandaydir o'zini hissasini qo'shsa bo'ladi ommaviy axborot vositalari. Ya'ni boshqacha seriallar, masalan, nima deydi mana, olima ayollar haqida yoki o'sha tarixiy personaj ayollar haqida bo'lishi mumkin. Har xil seriallar bo'lishi mumkin. Albatta turk seriallariga hozir juda ham ko'p berilib ketishdi. Chunki nima uchun? U turkni hayotini ko'rish uchun emas, ularni syomkalari boshqacharoq. Ularni ijrosi boshqacharoq bizga qaraganda. Bizda hozir ko'chadan olinayotgani uchun ijrolari yomon bo'lib ketyapti. Shu ijro bo'lyapti, yashamayapti o'sha obraz orqasida, o'sha shart-sharoitda yasholmayapti o'sha o'ynayotgan o'sha ijrochilarimiz, aktyor deya olmayman. O'zimizni shu dunyoqarashimiz orqasida qolishimiz kerak emas. Boshqa seriallar bilan hech bo'lmasa biz o'zimizni seriallarni to'g'ri olyapmizmi, noto'g'ri olyapmizmi, mavzuni to'g'ri tanlayapmizmi, ularni madaniyatini, ularni dinini, ularni shart-sharoitini, ularni dunyoqarashini o'rganishimiz kerak, baribir ham bilishimiz kerak-ku. Biz mana shu yerda qolishimiz kerak emas, o'zimizni shu dunyoqarashimiz, dunyo bu men bu dunyoda yurishimiz kerak emas. Bizda qiyin juda ham serial olish. Juda ham qiyin. Mana o'zim ishlayapman, ko'ryapman. Bizda ko'p aktyorlar pul ishlash uchun boradi. Chunki to'lovi kamda. Masalan, men to'ylarga bormayman. Shu olgan meni tijoratim shu seriallarda ozgina bo'lsa ham pul olaman. Oyligimdan tashqari teatrda ishlayman. Bir xilda teatrda ham ishlamaydi. Shu serialdan serialga ko'chaveradi, u o'zini aktyor sifatida yo'qotib qo'yishadi. Tomoshabin qaysi birini eslab qoladi? Bir-ikki marta yaqinda ham bir qizimizga maslahat berdim. Bunaqa bu o'tib ketadi yoshliging desam ham gapimni eshitmadi. Men 8 ta filmda o'ynayotganman dedi ikkinchisi. U professional aktrisa emas yana. Yo'q, sen noto'g'ri janrga to'g'ri o'ynamayapsiz. Komediya janri boshqacharoq bo'ladi. Drama janri boshqacharoq bo'ladi. Sen hozir janr o'ynashni bilmayapsan dedim. Sen xafa bo'lib, menga o'rgatyapsiz-a dedi. Keyin kechirim so'radi, uzr, boshqa gapirmayman dedim. Shundan keyin tim bo'lganman. Hech kim lekin partnyorim bilan gaplashganimda menga xalaqit berayotgan bo'lsa, majbur bo'lib aytaman. Lekin kurasha olmayapman. Kurashish befoyda. Men bilasizmi, yoshlarimiz uchun ichim achiydi. O'sha Ahad Qayum deysizda, Ahad Qayumga bordim. Bir kundagi 10 ta epizod olaman. Qarisina, yo'q, mana mashtumdan og'riq kelib ketdi kindigimda. Nima qilyapsizlar deb yig'ladimmi? Nimaga bunaqa qilyapsizlar? Qilmaylik bunaqa, mumkin emas bunaqa ishlash dedim. Qaqaq ketyapsizlar dedim. Nimaga bunaqa? Yo'q deydi. Hech narsa qilmaydi deydi. 10 ta epizod deydi. 10 ta epizod emas, 3-4 so'zli epizodmish bu. Lavha-ku dedim, bu nima bu dedim, bu lavha-ku dedim. Tushundingizmi? Men o'sha majburlab olishdi meni-da. Majburlab o'tgan yil shu paytda edi. Shunda tushdim-u, ovoz berishga ham bormadim hatto, tushundingizmi? Men serial ko'rmayman. Mavzuni menga aloqasi yo'q, deydiganlar adashadi. Hech bo'lmaganda yaqinlaringizdan biri televizor tomosha qiladi. O'zbekistonda televizor yetib bormagan uyning o'zi qolmadi hisob. Milliy seriallardagi yot targ'ibotlar millionlab insonlarga aks ta'sir bermasdan oldin ko'zimizni ochaylik.